Assalomu alaykum, bolalar qalaysizlar, yaxshimisizlar? Ko'nik qoldinglarmi? Ha. Do'stlashib oldinglarmi bir-biringlar bilan? Qanday bo'lyapti tanlov? Juda ajoyib. Yoqyaptimi? Ha. Ana u hakamlarimiz bilmasin, men sizlarga bitta yordam berib qo'yaman kichkinagina. Ikkinchi shartda jahon adabiyoti asarlaridan parcha o'qiladi. Faqat o'qiganlaring bu yerda yordam bera olmaydi. O'qish kerak, chalg'ituvchi so'zlar ko'p. Masalan, sohil desa darrov oq kema asari yodingizga kelmasin. U chalg'itayotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun e'tibor qilinglar, xo'pmi? Hammasi joyida, sizlarga omad tilayman. Biz boshladik. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar, yoshlar telekanaliga televizorni sozlagan aziz muxlislar va biz bugun yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichiga yetib kelgan 10-14 yoshdagi yosh kitobxonlarimizning bellashuviga ikkinchi shart uchun yig'ilganmiz va ayni mana shu bellashuv onlarini biz boshlash arafasida turibmiz. Yangi yil yaqin, bayram yaqin va mana shu studiyadan 12 nafar 10-14 yosh oralig'idagi kitobxonlarimizning bittasi mana shu prezident sovrini yosh kitobxon tanlovi uchun atalgan Spark avtomashinasini yangi yil arafasida o'zining uyiga olib ketadi va u uchun bu qo'shaloq bayram bo'ladi. Kutib oling, mana bizning qahramonlarimiz 10-14 yosh toifasida final bosqichida yosh kitobxon tanlovining eng oliy sovrini prezident sovg'asi Spark avtomashinasi uchun bellashadilar. Shahzoda Karimboyeva, Qoraqalpog'iston Respublikasi. Dilbaroy Sirojiddinova, Andijon viloyati. Durdona Jamolova, Buxoro viloyati. Farangiz G'aybullayeva, Jizzax viloyati. Hurriyat Norqobilova, Qashqadaryo viloyati. Bahora Avazberdiyeva, Navoiy viloyati. Said Kamol Abdul Hakimov, Namangan viloyati. Mahliyo O'roqova, Samarqand viloyati. Matluba Sobirjonova, Sirdaryo viloyati. Ruxshona Abdurazoqova, Surxondaryo viloyati. Otabek Eshpolatov, Toshkent viloyati. Og'abek Polatov, Xorazm viloyati. Dilrabo O'tkirova, Farg'ona viloyati kutib olamiz. Va nihoyat Salohiddin Qahhorov, Toshkent shahri. Mana ular, mana 720 ming nafar yosh orasidan saralanib, chig'iriqlardan o'tib mana shu sahnaga qadar yetib kelgan bizning ilm buloqlarimiz, bizning qahramonlarimiz va biz ularning birinchi shartda qanaqa salohiyatga ega ekanliklarini ko'rdik. Deyarli hammasiga mehrimiz tushdi. Alohida har birini boshqatdan kashf qildik. Menimcha bugun ularni yana boshqa tomondan yaxshiroq kashf qilamiz va ularni har doim qo'llab-quvvatlaymiz, to'g'rimi? Demak, odatga ko'ra biz tartib raqamlarini tanlashimiz kerak. Buni qur'a tashlash yo'li bilan amalga oshiramiz. Ya'ni mana bizga taqdim etilgan sandiqchada tartib raqamlari yozilgan nishonlar bor. Marhamat. Marhamat, nishonlarni taqib olamiz. Ikkinchi shart sizga tanish, hurmatli kitobxonlar, to'g'rimi?
Jahon adabiyoti bilimdoni sharti. Bu yerda o'zingiz ekrandan tanlagan bir raqamni tanlaysiz va mana shu raqam ostida asardan parcha aktyorlarimiz tomonidan ijro etiladi va siz uni bir daqiqa davomida qaysi asar ekanligini topishingiz kerak. Agar shuni topsangiz, siz 70 ballgacha baholanasiz. Undan keyin agar to'g'ri topsangiz, sizga o'sha asar haqida fikrlaringizni bildirish, uni sharhlash imkoniyati beriladi va bu 30 ballgacha baholanadi. Tushunarlimi? Jami balingiz 100 ballgacha baholanishi mumkin. Sizlarga omad tilaymiz va asarni aniqlay olmasangiz, u haqidagi hech qanaqa ma'lumotingiz qabul qilinmaydi va siz belgilagan raqam yopilib qoladi. O'sha raqam ostida haqiqatan ham shu asar borligini bizning hakamlarimiz muhrlangan konvertlarda bilib olishadi. Marhamat, o'sha konvertni taqdim etamiz hakamlarimizga. Muhrlarni ko'rsatib. Hurmatli ishtirokchilarimiz, agar shart tushunarli bo'lsa, sizni o'zingizni shuni atalgan kutish xonasiga olqishlar ostida albatta kuzatib qo'yamiz. Rahmat. Yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichi 10-14 yoshlar orasidagi final bahsida biz ikkinchi shartni bugun o'tkazamiz. Ikkinchi shart jahon adabiyoti bilimdoni deb nomlanadi va ushbu shartlarni baholab borish uchun men hakamlar hay'atini sizga tanishtirib o'taman. Hay'at raisi filologiya fanlari doktori yozuvchi Xurshid Do'stmuhammad. Filologiya fanlari doktori professor Bahodir Karimov. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi shoir Aziz Said. Shuningdek, tanlovning adolatli mezonlari hamda nizom talablari asosida o'tishini kuzatib borishni ekspertlarimiz ham tashrif buyurishgan. Ularni tanishtirishga ijozat berasiz. Dinozaxon Kattaxonova, O'zbekiston Respublikasi Yoshlar Ittifoqi Markaziy Kengashi raisi o'rinbosari. Faxriddin Karimov, Yoshlar ovozi, Molodyosh O'zbekistana gazetalari bosh muharriri. Qandil Boboqulov, O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi Markaziy Kengashi bosh mutaxassisi. Demak, bugungi ilk ishtirokchini alohida ehtirom bilan e'lon qilaman, chunki har galgidek birinchi. Hurriyat Norqobilova, Qashqadaryo viloyati. Hurriyatxon, yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Kecha 3-chi raqam ostida ishtirok etgan edingiz, bugun birinchi bo'ldingiz. Birinchi, endi har doim mas'uliyatni yelkasiga oladingiz. Endi keyinroq 2-3lar yaxshi-yu, lekin birinchi juda ham hayajonli bo'ladi. O'ziga yarasha mas'uliyat bo'ladi-da, xullas. Demak, hozir menga hayajoningizni tashlab ketasiz, qani meni kaftimga. Bo'ldi, hayajon menda qoldi. Yaxshi, omadingiz kelishini tilaymiz, xo'yasiz. Marhamat. Birinchilik nasib qildi sizga bu safar. Taassurotlar qanaqa o'zi tanlovdan olinayotgan? Zo'r. Monitorga e'tiborimizni qaratamiz va raqam tanlaymiz. 7. 7-chi raqam. 7-chi raqam ostida jahon adabiyoti namunalari orasidan saralangan asarning parchasini O'zbekiston xalq artisti Gavhar Zokirova taqdim etadilar. Marhamat. Eh, uning toliqqan sho'rlik oyoqchalari qanchalar zirqirab og'ribdi. Atrof esa rutubatli, sovuq. Tollarning uzuq yaproqlari sap-sariq tusga kirgan. Yirik tuman tomchilari bu yaproqlar yuziga qo'nib, ularni yerga uzib tushirar. Hamma joyini xazon qoplab yotar ekan. Faqatgina nordon, taxir mevalari g'uj-g'uj tog'alcha qaqqayib turar ekan. Naqadar xira, naqadar qayg'uli ekan bu dunyo. Rahmat, ajoyib ijro uchun. Demak, bir daqiqalik vaqtni taqdim etamiz. Bir daqiqa ichida siz asarning nomini aytishingiz kerak. Agar to'g'ri aytsangiz nomini, keyin sharhlashga 3 daqiqa vaqt beramiz. Gulliver sayohatlarini o'qing, yosh bola yo'q. Qormalik kasta ana jonmasmi? Yo'q, qishda xazonni va kuz payti.
15 yaşlı kapitan olması gerek. Pushkin ertelerde. Yok. Mumu. Yok. Birinci muallim. Yok. Birinci muallim. Oq kiyimi. Yok. Kichkina shahzoda. Oq kiyimda bo'lishi mumkin. Oq kiyimda yo'q, bolada unaqa joy yo'q. Oyoqchalar sirqayapti. Mabada kichik boqib olmasdan oldin berilgan tasvir emasmi? Kichik boqib olmay, chuqurni dengizda ekan degan so'z qasamiz o'qimiz uni hayot odamlar. Rimertelarda bo'lishi mumkin emas. Yo'q, rimertelarda uchramaganman. Oq o'soyloq. Vaqtimiz nihoyasiga yetdi. Javob bormi? Adashmasam, Ivan Turgenevni Mumu asar emasmi? Javob to'g'ri emas. Bu Hans Christian Andersenning Qor malikasi asaridan olingan parcha edi. Aytdim, malikasi. Ashu bog'dagi sikanda. Ana bog'imni. Rahmat, rahmat. Baribir tanlovning o'ziga yarasha qonun qoidasi shartlari bor. Sizni biz juda ham yaxshi ko'ramiz va sizni yosh kitobxon sifatida hammamiz keyingi shartda olqishlaymiz, qo'llab-quvvatlaymiz va sizni kuzatib qo'yamiz. Rahmat. Xuriyat, men shu yerdaman. Biz bilgan xuriyat har qanday holatda ham o'ziga bo'lgan ishonchini yo'qotmaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Chunki hali oldinda shartlar ham bor. Har holda bir tanlov, bunda g'oliblar kuchli bo'ladi. Endi shu asari berilib, endi shu yerga e'tibor yo'naltirganmizki, nol bo'lolmay. Lekin xuriyat, siz kuchlisiz. Kuchli bo'lmaganingizda respublika bosqichida biz bilan uchrashmagan bo'lar edingiz, to'g'rimi? Endi bu yerga ham kuchli ekan. Albatta. Endi omadda hammasi. Men navbatdagi ishtirokchini taklif etaman. Kutib oling, Samarqand viloyatidan Mahliyoxon O'roqova. Mahliyoxon, bugungi tayyorgarlik ham hakamlarni mahliyo qiladigan darajada? Albatta, shunday. Tun bilan uxlagim kelmasdan o'qib chiqdim. Yosh kitobxonning xayollari bilan o'tdi bugungi kechagi tunim desam mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, tayyorgarligim yaxshi bo'ldi. Endi bu yog'iga yuqori natijani olaman degan umiddaman. Lekin shart ham shunga yarasha qiyin. Parcha tushadi badiiy asardan. Uni albatta mehrini qo'yib, kitobga mehrini qo'yib o'qigan kitobxon albatta topa oladi degan umiddaman. Menga ham omad yor bo'lib, mana shu shartni a'lo darajada topshirib chiqishimni juda ham istayman. Diqqatni bir joyga yig'ib, xo'p, oldin yo'l qo'yilgan xatolarni bu gal yo'l qo'ymaslikka harakat qilib, shartni bajaramiz. Marhamat. Monitordagi raqamlar orasidan birini tanlaysiz. Birinchi raqam. Birinchi raqam. Bu raqam ostidagi asardan olingan parchani yana bizga Gavhar Zokirova O'zbekiston xalq artisti ijro etib beradilar. Tog' daryolarining suvi hamisha sovuq. Entiktiradi. Lekin keyin ko'nikib qolasan. Tolning shoxchasini ushlab, oqimga yuzi bilan otilishini ko'z oldiga keltirdi. Eshitamiz. Aytsam bo'ladimi? Eshitamiz, oxirgacha eshitamiz. Oxirgacha eshitamiz, shoshmang. Boshi uzra suv shuvlagancha qo'shilib ketadi. Qorni ostidan, yelkalari, oyoqlari suv ustidan suv qaynab oqib o'tadi. Suv ostida tashqaridagi hamma tovushlar tinib, quloqlarda faqat suvning shildirashi qoladi. Javob marhamat. Bu mashhur qirg'iz yozuvchisi Chingiz Aytmatovning Oq kiyim asaridan olingan parcha. To'g'rimi? Parchaga izoh berib ketay. Endi izohni berasiz, biz vaqtni belgilaymiz. 3 daqiqa. Sizda 70 ball bor. Olqishlaymiz. Xo'p. Marhamat, izoh. Sharhlang. Mashhur qirg'iz yozuvchisi, nafaqat qirg'iz yozuvchisi, balki O'zbekiston, butun dunyo adabiyoti o'zining o'ziga xos o'rniga ega bo'lgan Chingiz Aytmatovning Oq kiyim qissasi 1970-yilda yozilgan va 7 qismdan iborat. Unda doim umri davomida ezgulikka intilishga, insonlarga ezgulik qilishga harakat qilib kelgan bolaning orzu-xayollari, lekin uning ayanchli taqdiri aks ettirilgan. Ushbu asarda Mo'minjon, Bukixola, O'rozqul, Saidahmat singari qahramonlar ham uchraydi. Ushbu asarda ramziy obrazlar ham bor. Ular oq kema, bug'u va yo'q. Birinchi to'g'rilashga vaqt o'sha 14 kitobni analiz qilib chiqish kerak. Ro'yxat tushayotgan yaxshi bo'ladi. Men chavozimda endi jahon o'zbek adabiyoti ham bor deganiga
Analiz qilishni o'rgansak bo'ldi. U oq kema timsolda otasini o'ylaydi, otasini sog'inadi. Otasidagi bo'lgan, otasiga bo'lgan sevinch, muhabbatini oq kemaga izhor etadi. Undan tashqari ona bug'u esa izgulik timsoli. U insonlarga, qirg'iz xalqiga izgulik qiladi va ulardan lekin yaxshilik kutmasa-da, ulardan yaxshiligini ayamaydi. Mana shu xislatlar biz yoshlarga albatta ibrat bo'ladi. Asarning asosiy g'oyasi insonni doim yaxshilik qilib yashash, yaxshiliklarga undashdir. Biz asarni o'qirayotganmiz, Urasquldek ichiq nima juda ham noshukur bo'lmaslikni, yashayotgan davriga, zamoniga shukur qilishni, mu'mincha shukur qilishni o'rganamiz, noshukur bo'ladi-da, u chunki Urasquldek Urasqulning qaynotasi Mo'minchol esa naqadar shukr qilib yashaydi. Allohga har doim o'zini hamdu sanolar aytib, o'zini qirg'iz xalqiga mehr-muhabbatini o'zining xizmatlari bilan izhor etadi va u kamdan-kam shu tog'li joylarda yashasa ham kamdan-kam baxtli hisoblanadigan inson har toifasiga kiradi. Biz Mo'minchol'dan doimo insonlarga yaxshilik qilishni o'rganamiz. Ushbu asarda meni eng ta'sirlantirgan voqea bu bola orzu qilib kelgan qo'ng'iroqli beshik olib keladigan buvining o'ldirilishi edi. Mana shu voqea bizni 70 qo'yamiz, 30 ichida o'ynaymiz. Ha, 30 ichida. Ko'tarib bundan zo'r chiqishamiz. 22 ming. Gulchamolning mehnatkashligini o'zimizda o'zlashtirishga harakat qilamiz va bu keyin xola ham taqdir qiyinchiliklarga chidab bardosh berib keladi. Uning ana shunday sabr matonati albatta biz yoshlarga ibrat bo'ladi. Mana shu hikoyadan olgan qissadan olgan zo'r qissadan olgan taassurotim juda ham katta. Tugadi, rahmat. Marhamat, ustozlarimizga navbat beramiz, Hayotga. Mahliyaxon asarning nomini ham topdilar va uni mazmun mundarijasini va talab qilingan shartlar bo'yicha hammasini batafsil deyarli batafsil isor qilib berdilar. Bu kishiga men 23 ball qo'yaman. Rahmat. 70 qo'ysin. Ha, 70 ni qo'shganimizda 93 ball bo'ladi. Ha, shunday deydi, to'g'rimi? Men bekorga mahliyo bo'ldim demadim. Yana bir marta mahliyo bo'ldim. 94. Rahmat. Bilish qanchalik odamga xush kayfiyat baxsh etadi. Hatto matn oxiriga yetmasdan qizimiz uni muallifini topgandan hayajonlangandan aktrisamizning so'zini bo'lib ham qo'ydi. Mana shunday xush kayfiyat hamma vaqt barcha yosh kitobxonlarga nasib qilsin deyman men. 92. Mahliyoxon, sizda hozircha birinchi shart va bugungi holat bo'yicha eng yuqori ball bor, 93 ball o'rtacha. Sizga omad tilaymiz va kuzatib qo'yamiz albatta. Tabriklayman Mahliyoxon sizni. Qarang, shiorimiz ish beryapti. Albatta ish beryapti. Hakamlar ham javobimga Mahliyo bo'lyapti, lekin men hozir bundan xursand bo'lishga hali erta. Oldinda hali 2 shart va 2 qadam turibdi. Meni raqiblarim ham kuchli bilimdonlar. Ular ham viloyat bosqichiga chiqib kelish albatta hech bir yoshning qo'lidan kelmaydi. Mana shu mendan kichiklar, men qator tengdoshlarim bilan bahs-munozaralar ketyapti kutish xonasida. Hamma joyda albatta hali xursand bo'lishimga yetadi, lekin qolgan natijalarni ham ana shunday qayd etishga harakat qilaman va xudo xohlasa Samarqandga yana bitta sifatni olib ketaman. Alloh nasib qilsa. Keyingi ishtirokchi Matluba Sobirjonova, Sirdaryo viloyatidan. Jahon adabiyoti bilimdoni sharti, to'g'rimi? Qaysi jahon adabiyotiga oid asarni yaxshi ko'rib o'qigansiz? Jek Londonning Oqsoyloq qissasini. Demak, hozir Oqsoyloq qissasi sizga tushishi mumkin, shuni kutyapsiz? Ha. Boshqa asarlar tushsa javob bera olmayman deb o'ylaysizmi? Yo'q, javob bera olaman, shunchaki Oqsoyloq qissasi menga juda ham yoqqan. Shu asar tushishini umid qilaman. Necha marotaba o'qigansiz? 4 marotaba. O, demak biz Matlubaxonga faqat omad tilaymiz. Qaytganingizdan keyin mazza qilib gaplashamiz. Xo'p, xo'p. Marhamat. O'tgan safar birinchi shartda
Qo'lga kiritgan ballaringizdan ancha yuqori ballni bu shartda to'playsiz va Spark tomon yana bir qadam qo'yasiz. Marhamat, buning uchun monitordan bitta raqam tanlashingiz kerak bo'ladi. 16. 16-chi raqam ostidagi asardan parchani bizga Shukrullo Sofiyev, O'zbekiston davlat drama teatri aktyori taqdim etadilar. Mana ko'rib turibsiz, ekspertlarimiz tomonidan ularga o'sha paytning o'zida asarlar taqdim qilinyapti, oldindan berilgan yo'q. Yo'lma-yo'l, meva va ildiz deb jon saqlashdi. Yo'l yura-yura 3-chi kun bir tog' tepasida to'xtashdi. Pastga qarashsa, keng yam-yashil maysazorda katta tantana bo'layotibdi. Bu yerda tikilgan o'tovlar, oqqilar, yonayotgan gulxanlarning. Demak, hozir biz ham kelmaymiz ekanmi? Davra tortgan odamlar o'rtasida polvonlar xuddi burgutday gir aylanib, bir-birini itqitib otishyapti. Dushmanlar o'zlarining g'alabasini nishonlashardi. Rahmat, olqishlaymiz. Bir daqiqa vaqt sizga asarning nomini topish uchun taqdim etilyapti. O'ylash uchun vaqt ketdi. Yaxshilab, fikrlab, eslab o'qigan kitoblaringizni birma-bir tahlil qilib, javob topishga harakat qiling. Javobingiz? Mening javobim Jyul Verning 15 yoshli kapitan romani. Jyul Vern 15 yoshli kapitan asari. Hay'at. Javob noto'g'ri. Bu mashhur yozuvchimiz boyagina asaridan parcha berilgan Chingiz Aytmatovning Oq kema asaridan parcha edi. Shunaqasi ham bo'lishi mumkin. Bitta asar ikki marta tushishi mumkin. Matlubaxon, sizni kim qo'llab-quvvatlayapti bu yerda? Onam boyagindek. Qandilar? Mana shu onangizga qarangda, ularning mehrlari, ularning ishonchlarini siz albatta keyingi shartda oqlaysiz va sizni kuzatishga majburmiz. Matlubaxon, hademay sanoqli kunlardan keyin yangi yil bayrami kirib keladi, to'g'rimi? Kimlarga yangi yil tilaklarini aytingiz kelib ketyapti? Barcha-barchani yangi yil bilan tabriklayman kelayotgan. Demak, bugun kayfiyatimizni tushirmaymiz. Bizda xursandchilik, oldinda bayram, ertangi shartga a'lo kayfiyat tayyorgarlik ko'ramiz. Qani, kameraga qarab va'da beringchi. Ertangi shartga a'lo darajada tayyorgarlik ko'raman. Bo'ldi, biz sizga ishondik, Matlubaxon. Omad sizga. Navbatdagi ishtirokchimiz Xorazm viloyatidan tashrif buyurgan Og'abek Po'latov. Og'abek, bugun qadamingizni shaxs sezyapman. Ha, bugun endi boshqacha shart bo'ladi. Hammaning bilimi sinaladi, juda ham kuchli shart bo'ladi. Bu shartda endi haqiqiy g'olib aniqlanib qolishi ham mumkin. 100 ball olganlar bo'lsa, albatta buning uchun harakat qilish kerak. Endi bu parchani topish bu juda ham qiyin. Lekin haqiqiy kitobxon uchun bu oson. Chunki siz englar ichida eng zo'ri bo'lib bu yerga yetib kelgansiz. Bugun kechagi hayajondan asar ham yo'q, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. O'zi hayajon bo'lmayapti yonimizda. U yerdagi ishtirokchilarda ham bo'lmayapti. Nechiksiz endi, Og'abek? Yaxshi. Yaxshimi? Jallama? Ancha ko'nikib qoldingizmi muhitga? Ha, ko'nikdim. Kutishxonasida sharoit, kutishxonasida vaziyat qanaqa? Juda ham yaxshi. Har kim o'ylanib o'tirishibdi, barchani o'qilishi bilan. U yerda bilasizmi nima oson? O'zingizga tushgan savolni topishga qiynalasizda, boshqalarga tushgan savolni tez topasiz. Shunaqa bo'lyaptimi? Ha, hozir ham mana chiqib ketgan qiznikini o'zlarimiz topdik, lekin bizga tushmadi.
Sizga ham balki tushib qolishi mumkin o'sha asardan boshqa bir parcha, marhamat tanlang. 8. 8-chi raqam ostidagi asardan parchani bizga O'zbekiston xalq artisti Gavhar Zokirova taqdim etadilar. Chorak soatdan so'ng izvosh tosh derazadan kirib, ikki tomoni zich yong'oqzor xiyobon bo'ylab ketdi. Xiyobonning har ikki yog'i o'tloq bo'lib, unda-bunda bahaybat eman daraxtlari ko'zga chalinardi. Jazirama oftob nurlari kuydirgan qizg'ish maysazor tufayli bir tekis qirqilgan yam-yashil o'tloq yanada ravshanroq ko'rinardi. Undan naryog'i yon bag'ri yaylovlardan iborat tepaliklar. Xiyobon adog'idagi tepalikda pesh hayvonli, ser daraza muhtasham uy qad rostlagan edi. Rahmat sizga. Bir daqiqa vaqtimizni belgilaymiz. Javobingiz bormi? Hozir o'ylanyapman. O'ylaning. Bir daqiqa vaqt bor sizga javob berish uchun. Men Rossiyada o'zish kerak. Demak, bu qaysasi to'g'ri kelar ekan. To'qqizmi? Mumu bo'lishi mumkin. Lekin yo'q. Oqsiyroq. Mana rahmat. Vaqtimiz tugadi, Og'abek, javobingiz? Javobim? Ivan Turgenevning Mumu asari. Hayat. Javob. Noxush kayfiyatni e'lon qilish odamga ham xush kayfiyat bag'ishlamaydi. Aslida yosh kitobxon degani, kitobxon degani bu sinchkov kitobxon degani. Yozuvchini faqat yozganlarining mazmuni, voqealaridagina bilib ketish degani emas. Uni so'z tanlashi, jumla qurilishi, insonning qiyofasini tasvirlashi, tabiat hodisalarini qanday tasvirlaydi degan barcha qirralarga e'tibor berish kerakda. Taassufki, bu yigitimiz parcha qaysi asardan olinganligini to'g'ri topa olmadi. Bu Jek London Oqsoyloq. Iske tushdim, Og'abek. O'qigansiz-a Oqsoyloqni? Oqsoyloqni o'qimaganingizda respublika bosqichiga qadar yetib kelmagan bo'lar edingiz. Lekin baribir siz g'olibsiz biz uchun. Finalga qadar yetib kelgansiz va mana shu sahnada turib butun O'zbekiston sizni tomosha qilib qo'llab-quvvatlayapti. Oldimizda yana ikkita shart bor. Sizga omad tilaymiz. Salomat bo'ling. Og'abek, bunday yurish o'g'il bolaga umuman yarashmaydi. To'g'ri, ammo men topolmadim endi. Juda ham xafaman o'zimdan. Bunaqa kitobxon ekanligimdan, topolmaganligimdan afsuslanaman. Lekin hozir afsus qilish kerak emas, Og'abek, chunki siz kuchlilar ichida kuchli bo'lib shu yerga yetib keldingiz. Faqatgina shu biroz hayajonlandingiz, to'g'rimi? Shu hayajon xalal berdi menimcha. Yo'q, hayajon emas. Nima bo'ldi? Asarlar ro'yxatini o'zim tahlil qila olmadim shekilli, shunga topa olmadim. Hali ikkita shart bor. Navbatdagi ishtirokchimiz Toshkent shahridan Salohiddin Qahhorov. Salohiddin, bizning qahramonimiz, assalomu alaykum. Kecha zo'r natijani qo'lga kiritgan edingiz. Buning uchun uzoq vaqt tayyorlangan edim. Bugun ham kechagidek natija ko'rsatishga umid qilaman. Uydagilar nima deyishdi? Ular juda ham xursand bo'lishdi. Bundan keyin yutishimga umid bog'lashyapti. Sparkni qaysi bir oila a'zoingizga sovg'a qilasiz? Chunki hali siz haydovchilik guvohnomasi olishingiz uchun ancha vaqt bor, yoshingiz kichik, to'g'rimi? Ha, opamga sovg'a qilardim. Va alaykum assalom. Salohiddin, o'tgan safar fikrlaringiz 3 daqiqaga sig'may qolgan edi yoki daqiqalarni to'g'ri taqsimlay olmadingiz va bu borada hakamlarimizning sizga tavsiyalari bo'lgan edi, adashmasam. Bu safar o'sha takliflarga, tavsiyalarga amal qilasiz degan umidda sizning e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Marhamat. 10-chi raqam. 10-chi raqam ostida yashiringan asardan parchani bizga Shukrullo Sofiyev, O'zbekiston davlat drama teatri aktyori taqdim etadilar. Marhamat, kutib oling. U bu tosh yo'ldan qandaydir zo'r jasorat, shiddat bilan, quvonchli qat'iyat bilan borardi.
ko'kragini keng ochib, ko'zlarini to'ppa-to'g'ri olg'a tikib borardi. Go'yo u o'z yurtida keksa onasini kutayotgandek, begona yurtda begona odamlar orasida sarson bo'lib yurgandan keyin onasini chaqirayotgandek oshiqib borardi. Endigina boshlangan yoz kechasi sokin va iliq edi. Bir tomonda quyosh botgan tarafda ko'kning bir cheti g'oyib bo'lgan kunduzning so'nggi shu'lasi bilan hali oqarinqirab va xiyol qizarib ko'rinardi. Ikkinchi tomonda esa zangori qadimiy qorong'ulik bostirib kelmoqda edi. Sizda bir daqiqa vaqt bor. Javobni topib aytish uchun. Vaqtimiz tugadi. Javobingiz? Mani javobim o'ylash uchun vaqt o'tib ketdi. Javob. Maugli asari. Maugli asari. Maugli asarida shunday parcha bormi? Hayotdan so'raymiz. Salohiddin diqqatini rosa jamladi. Azgina qoldi. Nimadan boshlanardi shu asar? Va bu asarni nima deganda men oh dedim, aytadi dedim. Mumu. Oldingi ishtirokchilar esladi bu asarni. Ivan Turgenev Mumu asari bor-ku. To'g'ri aytdimmi? Salohiddin Mumu bu. Maugli emas. Afsus, Salohiddin, biz to'xtang. Biz sizning birinchi shartdagi ishtirokingizdan so'ng ushbu shartda ham yuqori ball kiritishingizni astoydil xohlagan edik. Biz sizning bilimingizga ishonganmiz va buni albatta 3-4 shartlarda oqlaysiz va mana shu Sparkni uzoqqa emas Toshkent shahrida haydab yurasiz degan niyatdan siz bilan xayrlashishga majbur bo'ldim. Rahmat. Salohiddin, shartta dadil javob berishingizga qaraganda kelajakda yo shoir bo'lasiz yoki yozuvchi. To'g'ri, adashmadingiz. Kelajakda tarixga qiziqqanim sababli tarixiy yozuvchi bo'lishni niyat qilib qo'yganman. Juda ham yaxshi. Biz niyatingizga yetishingizga tilakdoshimiz va shunday istak qilamiz. Bir 20 yildan keyin taniqli yozuvchi Salohiddin Qahhorov bilan suhbat uyushtiramiz. Nima deysiz? Men ham shu fikrga qo'shilaman. Kelajakda suhbat qurib, intervyu olganingizda ko'rishamiz. Endigi ishtirokchi Namangan viloyatidan Said Kamol Abduhakimov. Marhamat. Tabriklaymiz. Bugun Said Kamolning tug'ilgan kuni, to'g'rimi? Ha. Necha yoshga kirdingiz? 13 yoshni qarshilayman. Demak, hozirgi shartimizda Said Kamol kirib, eng yaxshi ballni oladi va o'ziga o'zi sovg'a qiladi. Xudo xolasa. Demak, kutamiz shu yerda sizni yana bir bora tabriklash imkoniyatini bizga berasiz. Rahmat. Said Kamol, omad. Yuguring. Bizga pozitiv energiya, pozitiv kayfiyat taqdim etadigan ishtirokchilarimizdan biri. Biz sizni ko'rganimizdan yana xursandmiz. Marhamat qilib raqam tanlang. 5-chi bilet. 5-chi raqam. 5-chi raqam ostidagi parchani bizga O'zbekiston xalq artisti Gavhar Zokirova taqdim etadilar. Sizlar bolalarni fikrlashga va ibodatga o'rgating. Bundan qalblar yanada ulug'vor va sahiy bo'lajak. Qalblarni muhabbat bilan sinang. Illo muhabbat o'rnini bosa oluvchi narsa bormi? Faqat o'z-o'zini sevish esa muhabbatning aksidir. Bir qarashda insonga hatto butun boshli shaharga foyda keltirayotgan bo'lib tuyulsa-da, sotqinlik va yolg'onni ayovsiz jazolang. Sadoqatning birgina ko'rinishi minglab yuksak e'tiqodlarni kashf etadi. Rahmat. Javobingizni aniqlab olishingiz uchun bir daqiqa vaqt beramiz sizga. O'ylang, chuqurroq o'ylang. O'qigansiz, qayerdadir uchragan.
e'tibor, bilim, ham da'vat tarzida bilyapti-da. Mana shu nima Dyushen tomonidan aytilgan bo'lishi mumkin-da, lekin aholi yo'q, avtorni o'zi tomonidan nima aytish mumkin? Vaqtimiz tugadi. Marhamat, Said Kamol. Bu asar Chingiz Aytmatovning qalamiga mansub bo'lib, birinchi ma'lum qissasi. Hayat. Sahroda bir samolyot avariya bo'ladi. Uchuvchisining yoniga bir kishi mehmon keladi. Keyin uni o'z sayyorasiga olib boradi. Va tanishtiradi o'zini do'stlari bilan, o'zini sayyorasi bilan. Ha? Nomini bilgan? Kichkina shahzoda asari. Ha. Ana shu asar edi. Said Kamol, siz juda ham qattiq urindingiz, peshanangizda ter ko'ryapmiz biz. Va albatta mana shu izlanishlaringiz o'zining natijasini baribir beradi. Bu hali ikkinchi shart. Hali hammasi oldinda, tushkunlikka tushmaymiz. Rahmat ishtirok uchun. Said Kamol, mana shu xursandchiligingiz hamma shartlarda sizga yordam beradi. Ishoning. Rahmat. O'zingiz bilmagan yoki hayajon sabab bo'ldimi? Hayajon sabab bo'ldi, sabab biroz tushkun kayfiyatga tushib qoldim. Nima uchun? Men sizni yo'lakdan yaxshi kayfiyatda kuzatib yuborgan edim. Yo'q, sabab asar menga notanishdek tuyuldi, lekin biroz tanish bo'lganda vaqt yetmay qoldi biroz. 7-chi raqam ostida tashrif buyuradi Toshkent viloyatidan Otabek Eshpolatov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Otabek. 7, demak Spark tomon Otabek ketdi, to'g'rimi? Albatta. Qanday tayyorgarlik ko'rdingiz bugun? A'lo darajada. Xuddi kechagidek shaxt bilan shartta-shartta javob berib tashlaysiz? Albatta, bunga mubolag'a ham qilib bo'lmaydi. Men sizni vaqtingizni olmayman, qaytib chiqqaningizdan keyin gaplashib olamiz. Rahmat. Omadingizni bersin. Kayfiyatlar qanday? Alo. Otabek, boya sizni yolg'iz o'zingizni ko'rib qoldim foyeda. Nima qilayotganingiz u yerda? O'ylayotgan edim. Men yolg'iz qolganimda sukunatda miyam yaxshiroq ishlaydi, ongim. Hozir biz sizga bir parcha havola etamiz, undan keyin sukunat beramiz. O'sha paytda yaxshi fikrlab shuning javobini topishga harakat qilasiz. Hozir esa bitta tartib raqamini tanlashingiz kerak monitordan. 13. 13-chi raqam. O'tgan yili 13-ni tanlagan edingiz? Albatta. 13-chi raqam bu yigitchaning 13-chi raqamga alohida bir mehri borga o'xshaydi va bizga 13-chi raqam ostida bekitilgan kitobdan parchani O'zbekiston davlat drama teatri aktyori Shukrullo Sofiyev taqdim etadilar. Va diqqat qilamiz. Yer o'z bag'rida bunday ajoyibotni yashirib yotar deb hech o'ylamagan edim. Bu g'or kishi hayratda qoladigan ajoyib bir g'or edi. G'orning tagi chuqur va tep-tekis bo'lib, oyoq osti mayda qum edi. Hech qayerda zaxkash yer yoki chuvalchang yo'q edi. Hech qayerda devorida ham, gumbazda ham zax alomati ko'rinmasdi. Birdan-bir kamchiligi yo'lagining torligi edi. Lekin uning tor bo'lganligi men uchun har narsadan a'lo, chunki men shuncha vaqtlardan buyon bexatar joy qidirib yurgan edimki, bundan-da bexatar boshpana topish mahol edi. Rahmat. O'lishish vaqti olaman. Ha, Otabek, tinchlikmi? Ajoyib, g'aroyib. Nima g'aroyib, nima ajoyib? Ajoyib, mutolaa, o'qish. Hayajonlanyapti bu yigitcha. Nima asarning nomi? Vaqt olay. Vaqt olasizmi? Ha, bilaman. Endi yana o'ylab olish uchun-da. Mayli, vaqt ketyapti. Vaqtingizni bizga chalg'itmaylik. Vaqtimiz tugadi. Javobni qabul qilamiz. Asarning nomi Robinzon Kruzoning ajoyib va g'aroyib sarguzashtlari. To'g'rimi? Olqishlaymiz, to'g'ri. Sizda 70 ball bor.
Endi agar uni ajoyib tarzda bir 30 ballga yarasha sharhlab bersangiz, sizga 100 ballni hech ikkilanmay hakamlarimiz taqdim etishadi. Vaqtni belgilaymiz, 3 daqiqa sizga vaqt beriladi. Marhamat, eshitamiz. Jahon adabiyotining mashhur vakillaridan hisoblanuvchi Daniel Defoe qalamiga mansub Robinzon Kruzoning ajoyib va g'aroyib sarguzashtlari asari juda ham o'tkin mushohadaga sabab qiladigan asar hisoblanadi. Robinzon Kruzo asarni Daniel Defoe bu asarni yozishdan oldin osmondan olib qo'yib yozmagan. Albatta, 1705-1709 yil Juan Fernandes orolida 4 yil odam oyog'i bosmas joyda faoliyat yashagan inson Aleksandr Sildrikning hayoti bilan bevosita bog'liqdir. Robinzon Kruzo asariga keladigan bo'lsak, bu asar jahon adabiyotining shoq va durdona asarlaridan hisoblanadi. Bu asarda mardlik, jasurlik, har doim boshiga qiyin ish tushganida dovdirab qolmaslik, hayotga umid bilan boqish, har kunni umid bilan qarshi olish, Alloh taolo tomonidan bizga inom etilgan unga shukrona qilish kabi izgu fazilatlar ulug'lanadi. Bu asar hozirgi Selkrik bo'ladi. Keyin ajoyib va g'aroyib sarguzashtlari deyapti. Hayoti va ajoyib sarguzashtlari bular. Va u orolda 28 yil, 2 oy, 19 kun istiqomat qiladi. Va u har kuniga mashaqqatlar bilan o'ziga kerakli uy ro'zg'or buyumlari, har xil ashyolar, o'ziga kerakli bo'ladigan narsalar yasay beraveradi. Hatto meni kimdir qutqarar deb o'tirmaydi, hech qachon hech kimdan yordam kutib o'tirmaydi. O'zi hayot uchun kurashadi va albatta oxir o'zining niyatiga erishadi. U 2 marta qayiq yasaydi va suzib ketmoqchi bo'ladi. Ammo o'zining shoshib ish qilganidan bu rejasi amalga oshmaydi. Robinzon Kruzo juda ham ko'plab narsalar yasaydi. Ro'zg'or buyumlari, sopol kosalar, sopol piyolalar, uy anjom ro'zg'origa kerakli bo'lgan barcha narsalarni yasaydi. Bu asarda hozirgi kunda ahamiyati juda ham yuqori. Hozirgi kunda insonlarning boshiga ozgina qiyin ish tushib qolganida insonlar bu hayotning sinovidan o'tib keta olmaydi hamda dovdirab qoladi. Buning oqibatida juda ham ko'plab xatolarga qo'l uradi. Va mana shu xatolarga qo'l urmasdan pok, halol umr kechirishimiz uchun mana shunaqa asarlarni o'qishimiz kerak. Jamiyatimizda bo'shliq, ma'naviy bo'shliq yuzaga kelmoqda. Va xuddi mana shu ma'naviy bo'shliqni mana shu kabi jahon hamda o'zbek adabiyotining durdona asarlari albatta to'ldiradi. Men bunga ishonaman. Vaqtimiz bor yana. Yetadi, ha? Yetadi endi shunday. Aytsam, bu asarga soatlab, hatto oylab gapirish mumkin. Muhokama nariga shart ham balandmi, pastmi? Baland. Narigidan baland. Baland. Men bir 24 mahliyadan balandroqdi. 28 qo'yaman. Silishkim. Shoshmang, bundan ham yordam chiqsa tiqilib qoladi bundan ham. 27 qo'yaman. Mana ota-ona, singil ustozlar, ularga alohida tashakkur. Ularga alohida marhamat hakamlar. Otabek juda katta hayajon bilan asarni nomini topdi. Biz ham asardan bir kechirasiz, bir yangi san'at asari ijro obraz ko'ryapmiz sahnada, javob emas. Ha. Topdi va buni hayajoni bu menimcha bu yerdagi tomoshabinlarga ham, jurilarga ham yo'qdi. Nomini to'g'ri topdi va asarda paydo yozilish sabablari va u asardagi bosh qahramonni batafsil qilgan ishlarini aytib o'tdi, lekin bu yerda eng asosiy bir ikkita narsalar bor edi buning ichida. U Jumavoy to'g'risidagi haligi uni insonlar bilan, dunyo bilan bog'liqlik joylari, ya'ni eng haligi birinchi siz yoshingizdagi o'quvchilarga eng birinchi haligi ta'sir qiladigan haligilari, odamxo'rlar bilan haligi bo'lishi, haligi tafsilotini aytib berishdi. Bu hayajonda bo'ladi. Umumiy asarda nomini topganingizga 70 ball, bu yerga 23, umumiy 93 ball. Rahmat. 93. Xo'sh aka. Otabek, Robinzon Kruzo kemaga tushib ketadi-ku? Ha? Ota-onasidan oq fotiha oladimi? Yo'q. Ota-onasining rizoligini olmasdan kemadan tushib ketadi. Aytmasdan, ogohlantirmasdan ketib qoladi. Chunki u dengizga muhabbat qo'ygan.
اون هیچ چیزی توختات اول میاد. حتی آدمانی رضایی سرگذشت که بگم محبت، آتاانه که بگم خورمات دم بلنکلده. شو جایلریم اولت پویده. حاضر شه 97 بال کویدم. استاد کیمت خواردند. میند 95 بال. عمومی 95 بال. سیز اثردن پرچه اوکلیات کنده. کایسی سوز سیزگه کلت سوز برو خدمت کل تابش. ایلک اوکیان سوز لاره. ها؟ ایلک اوکیان سوز لاره. برین سوز دم ما. ها غار دیگر لردن اوزه خیالم گیلده. عجایب 95 بال بلند سیزنه گلدراس آلقشلار راست کجات خویامس. رحمت سوز. تبریک لایمان. من بیش نالدی. خانده بود. ایت بیاری خیلی جان لرینگی سبز بلند بولیشی. عجایب. جدا خم عجایب. فقط ایت من از لانش اوقش میخند خلاص. البته بهت شیار بار. او کتاب خیلیان البته سپرگ بنادر. حاضر. خوانچینگیز نه فایده لانه. زور شیر ایت بیاری. مزاقل بیش تایلی. وزبکستان خالق شویر محمد تاین کتاب کرکتر شیر نایت بیار مخمن. صورت اصل نورنه سیرتتن olur. سیرت ایسه علمو حکمتتن olur. آدمدن ازگولیک محبت قالر سعادت سیلیگه کتاب کرکتر کنگلنگ میلیگه خطاب کرکتر خودشو کیفیتن سقلب قالش امیده بلن زور جوابلارنه اشتش ایلنجی بلن دلبرای سراجی دین منه تکلیف کرمز اندجان ولایتن تشریف گیریتلر بلبار سیزگه تبسون قلی جده خم یارشاریگن ایچگم ها جده کب ایچگم این سیستان داشتلارم آنم شونده کب تکرار داشته شون اینچین دایمه کلو یورشگه حرکت کلمن چونکه کلگن انسانین آلدگی آمد یورپ ایماس یگرپ کلاریگن ایشانه سیز ما؟ البته ایشانم حتی که بلایت باس چده هم مینگه من اشو آمد یاردم بیرده بینگه من تبسومم و البته بلملارم کمکلشت دیب ایتالمن مانیتوردن رقم تلیمز 9 رقم 9 رقم آستده یشرینگن اثردن پرچنه بزگه اوزبکستان دولت درامت تیاتر اکتیوره شکرالله صوفیف اوکو بیردلر دقت کلمز خر 2-3 گنده ساخل یقنده کیمه لنگر تشلر آق تنلیلرنه خر نرسگه قادر اکرنه کرسطوچی ینه بر خجت ساعتلب کورفزده تورارده خدالر کیمالرده کلیب کتشارده آدملر آقمنین اداغی یوک دگیده دستلب که 2 گن ایچیده یاق او عمرده اچورتکن خیندولردن 2 قصه زیادراق آق تنلیلرنی کرده اولر هر کنی کلیشار قلعده آزگینه یشب سون ینه دریا آرقالی شمالگه قرب جونشارده رحمت عجایب تلقین چون جواب بار می یا اویلش چون وقت دل است ما؟ اویلش چون وقت دل است ما؟ اویلش چون بر دقیقه وقت بیرم از سیزگه من یوز اینگزدین افاده سیدن تاپ بولد اینگزده بایلب من لیکن بر بر جواب ننگرشترش چون فکر لب اولش فایده دن خاله ایم از البته مطی اینگه بار مطی اینگه سوز بار باره؟ بار آخ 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 ها شن دویلا دیگن استاد خواهد باشکه هم مثل یوخت برارس هم ایلگی کم چه بودی میشه باشکه داری هم شنگی یک نصر ارخای غیس ادبیات مرسی وقتمز تگیده مرحمت جواب اینگیز اشبه اثر جک لندنین آخ سولاق اثره حیات جواب تغره، جواب تغره. 70 بال سند کولینگز ده. ایند 3 دقیقه بیارم از. اش با اسانش هخلا بیارش چون مرحمت وقت گذاشت. جیگلونن عمر دوام ده جدی کیوب اثر لر یازگه و من اشو اثر لر دو اساسان انسان و طبیعت ارتباطی مناسبت لان آتش بیارش که حرکت کلیان ولانین بعض بر لر دو انسان لرنین طبیعت اینچکلیک لرگه بولگن سنو لرگه برداشتن سنای گن بولسه باشکه بر لرده ایسه طبیعت نین انسان انسان یا بولگن مناسبت لند اکسیت درگن یعنی انسان لر طبیعت که یخش تماندن و یمان تماندن
foyda keltirishini, zarar keltirishini ko'rsatib bergan Jek London. Men Oqsoyloq asarida buni ikkala jihatini ham ko'rdim. Ya'ni Oqsoyloq ushbu asarning nima uchun Oqsoyloq deganini to'xtalib o'tmoqchiman. Ushbu asarning bosh qahramoni Oqsoyloq otasi bir onasi it bo'lgan itdan tavallud topgan. Kulrang qunduzni ichishga o'rgatib qo'yadi. Keyin u ichib hamma narsasini sotib olib, oxiri kuchugini ham sotishga majbur. Yo'q, u boshqa joyda. Shuni sotmaydi. Uydin Scott, ana o'rdi-ku uydin Scott. O'sha itni ayanchli ahvolda ekanligini ko'rib, pastga kulrang qunduz savdo bilan borgan paytda Oqsoyloqni katakka qamab qo'yadi-ku, yovvoyilashtiradi. O'sha haqida gapirayapti. Unga Lipip ismli it juda ham tirlik qilar va bo'ri bo'lgan uchun doimo uni jig'iga tegib yurar edi. U juda ham aqlli bo'ri hisoblangan, shuning uchun esa o'z dushmanlarini aqlini ishlatib deb yengib o'tgan deb hisoblayman. Asarga Oqsoyloqqa jabr zulm bergan Xushro Simit uni turli xil qafaslarda saqlab, keyinchalik esa itlar bilan urushtirgani men juda ham g'azabimni qo'zg'aydi, lekin barcha asarlarda bo'lgandek, bu asarda ham yomon insonlar, yaxshi insonlar ko'rsatishi albatta bo'lishi kerak. Endi yaxshi insonlar, ijobiy obrazlarga to'xtaladigan bo'lsak, bu Oqsoyloqning keyingi egasi, u juda ham ajoyib inson edi. U Oqsoyloqni mana shu rutubatli chuqurdan olib chiqqan va o'zining baxtli va porloq kelajagiga ishontirib, uni o'zi bilan birga yurtiga olib ketadi. Ya'ni oqtalilar yurtiga. U bu yerda dastlab oldin ko'rmagan narsalarni ko'radi, insonlar bilan yaqindan tanishadi va bu yerda u muhitini anglaydi va u o'ziga yordam bergan inson, o'zining xo'jayinim deb tan olgan insonini keyinchalik o'g'rilardan ham saqlab qoladi. Asarning men uchun eng qiziqarli qismi bu o'sha davrdagi o'sha Oqsoyloqning so'nggi jangidagi holat, ya'ni u it bilan urushayotgan vaqtida uning egasi Oqsoyloqni ajratib, unga mehr ko'rsatadi. Dastlab Oqsoyloq insonlarni Xushro Smit tufayli yomon ko'rib qoladi, lekin u insonlar ham bir har xil bo'lishini anglab yetib, keyinchalik esa u bilan qolishni xohlaydi. Hattoki u hayvon bo'la turib o'z egasini tanib olgan edi va u ketgan paytida vaqtimiz tugadi. Rahmat sizga. Albatta, olqishlarga arziydi bu javoblar. Hay'at a'zolari kengashgan holda sizga hozir ballarni e'lon qilishadi. Xursand bo'lishlarimiz ketma-ket bo'layotgandan biz yana ham xursand bo'lyapmiz. Yana ham xursand bo'lyapmiz. Biz nafaqat asarni nomini topdi va bu Jek Londonning Oqsoyloq asarini juda yaxshi, o'zi qanday haligi qabul qilayotgan juda yaxshi haligi sharhlab berdi. Men 94 ball beraman. Dilbaroyga men 25. Jami 95 ball. 95. Menda 93. 93. Jami o'rtacha 94 ball. Bu shartda siz 2-chi o'rindasiz. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Tabriklaymiz Dilbaroy, tabriklayman. Tabassumning kuchini ko'rdingizmi? Ha, albatta, men buni juda ko'p sinab ko'rganman va ularda doimo ijobiy natijalarga erishganman. Hozircha kutish xonasiga kirasiz va 0 ball olgan do'stlaringizga ham mana shu tabassumingizdan ulashasiz, xo'pmi? Albatta, va keyingi chiqadigan ishtirokchilarga omad tilab qolaman. Bahslarimiz davom etadi. Studiyamizga yana Bahor kirib keladi. Navoiy viloyatidan Bahoraxon Avazberdiyeva, marhamat. Bahoraxon, biz siz bilan dugona bo'lib qoldik. To'g'risini ayting, kecha telefoningiz tinmadi, to'g'rimi? Birinchi shart borasida birinchi bo'lding deb. To'g'ri, shunday bo'ldi. Endi hamma menga ishonyapti. Ikkinchi shartda ham qo'limdan kelgancha o'zimni bor bilimimni ko'rsatib berishga harakat qilaman. Muhimi asardagi tilni topib bilsam, Xudo xohlasa pachchani ham topishimga ishonchim komil. Yig'isig'i bo'lmayaptimi kutishxonasida? Yo'q. Kayfiyat yaxshimi? Ha, ijobiy. Hamma parchani topishga harakat qilyapti. Marhamat, ekrandan bitta raqam tanlaysiz. Ko'zingizga qaysi yoqayotgan bo'lsa? 6-raqam. 6-raqam ostidagi asardan parchani bizga
O'zbekiston xalq artisti Gavhar Zokirov o'qib beradilar. U boladan qutichani. Chem, chem. Gulver, Gulver, chem. Yiroq-yiroqlarga cho'zilib, huvillab yotgan okeanga g'amgin tikila boshladi. Ana o'sha yiroq-yiroqlardagi ufqda uch burchakli yelkanni shu qadar ko'rgisi kelardiki, aqalli uzoqdan bo'lsa ham, aqalli bir zumgina bo'lsa ham. Qandaydir qo'shiqni xirgoy qilayotgan bola suvga baliqchilar kulbasida keladigan toshlarni uloqtirar. Suvning bunday qattiq shaloplashi o'ylashiga xalal berardi. Rahmat. Javob o'ylash uchun bir daqiqa sizga taqdim etiladi. Ko'ramiz. Ana, 3-chi marta oshmaylakmi? Shoshmaylik. Javobingiz tayyor bo'lsa, biz uni qabul qilishga tayyormiz, marhamat. Chingiz Aytmatovning Oq kema qissasi. Chingiz Aytmatovning Oq kema asari. O'qilay, juda ko'p alay tasvirlar o'xshab ketadi. Chunki badiiy asarlardagi dengiz bilan, daryo bilan bog'liq hodisalar, voqealar bir-birini eslatishi mumkin. Shu uchun diqqatliroq bo'lish talab etiladi bularda. Bu Gulliverning sayohatlari kitobidan edi. Ana aytdim-ku, sizlar nima deysizlar? Bahoraxon, siz baribir 100 minglab kitobxonlar orasida g'olibsiz va mana shu yergacha yetib kelishingizning o'zi haqiqiy kitobxon ekanligingizni, eng kuchlilar orasida eng kuchli ekanligingizni bildiradi. Va biz sizni 3-chi, 4-chi shartda yana ham diqqatliroq, yana ham chuqurroq tafakkur qilib javob berishingizni kutamiz va sizni tengdoshlaringiz yoniga kuzatib qo'yamiz. Bahora, singiljonim, sizni ko'rib hozir mana shu tabassumingizni ko'rib xursand bo'lib ketdim, chunki qo'rqib turgan edim. Hozir Bahoraning kayfiyatida qish boshlanib ketadi deb. Yo'q, to'g'risi, o'zi boshda o'ylaganimda Gulvetning sayohatlaridagi guyginginimlar mamlakatiga sayohat qismidan deb o'ylagandim. Ammo meni biroz dengiz tasviri adashtirdi. Bu oq kema qissasidan deb o'yladim. Chunki oq kema bilan Gulvetning sayohatlaridagi mazkur tasvirlar bir-biriga nihoyatda o'xshab ketadi. Jizzaxning so'lim zominidan Farangizxon G'aybullayeva tashrif buyuradilar, kutib olamiz. Farangizxon, qayga borsam boshda do'ppim, shuhratim, qadrim buyuk deya chiroyli qilib do'p kiyib kelibsiz. Albatta, men mana shu o'zbek xalqining milliy qizi ekanman, boshimda doim do'ppi bilan qayga borsam ham do'ppi bilan millilikni saqlagan holda yurishga harakat qilaman. Hozir juda ham tez-tez qadam tashlayapsiz, yuragingiz shoshib ketyapti. Menimcha tezroq 100 ballni o'zingizniki qilib olgingiz kelib ketyapti. Rostdan ham shunday, chunki bu ikkinchi shart oldingi shartlarda qanday bo'lishini juda yaxshi bilib oldim. Xudo xohlasa, bu shartda ham yaxshi natijalarni olishni o'z olimiy maqsad qilib qo'yganman va olaman deb ishonyapman. Kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi, albatta. Monitorga diqqat qaratamiz hamda bir raqamni tanlaymiz. Men tanlamoqchi bo'lgan raqam bu 12. 12-chi raqam ostida yashiringan parchani bizga O'zbekiston Davlat drama teatri aktyori Shukrullo Sofiyev o'qib beradilar. Kutib oling. Xotin-qizlar sochlarini 2 kokil, 5 kokil yoki 40 kokil. Jo'lver 15 yoshga bitadi. 15 yoshli kapitanni bozorga otlanishadi. Qindilar mahalliy aholi. Peshona sochlarini qirqqan edilar. Hamma ayollar ham sochlarini sermoy qilib suvab, ustidan sarf daraxtining yarqiroq mumidan surkagan edilar. Shunday qilib, uzoqdan qaraganda bu oliftalar xuddi boshlariga chiripitsa yopinganday ko'rinar edilar. Rahmat. Farangizxonning kayfiyatlari ko'tarilib ketyapti. Bu javob aniqligidan, to'g'riligidan, topilganidan dalolatmi? Asarni javob. Agar vaqt olaman desangiz, olasiz bemalol. Bir daqiqa vaqt beramiz. Javobini aytib kelmoqda olsam bo'ladimi?
Vaqt keyin 3 daqiqa sharhlash uchun beriladi. Bu Jules Verne'ning 15 yoshli kapitan nomli asari, ya'ni boyagi asari 70 ball. Olqishlaymiz. Endi gapirib berishingiz uchun ushbu asar haqida biz 3 daqiqa sizga vaqt beramiz. 3 daqiqa vaqtingiz ketdi. Jahon adabiyotining zabardast namoyandalaridan biri bo'lgan ijodkor bu Jules Verne'dir. Jules Verne qalamga mansub 15 yoshli kapitan asari 1878-yilda yaratilgan va unga juda katta ishrot keltirgan asar hisoblanib, uning ushbu asaridagi voqealar 1874-yildan 1879-yilgacha bo'lgan fursatda, ya'ni 4 yil oralig'ida bo'lib o'tadi. Ushbu asar biz senga ya'ni oddiy 15 yoshli bolakay Dick Sedning boshdan kechirganlari haqida yozilgan asar hisoblanib, bu asar qahramoni Dick Sed avvalo Briglem kemasida kapitan Gul xizmatiga ishga kiradi. Ya'ni yordamchi matros bo'ladi. Keyinchalik esa kapitan Gul va boshqalar kitni ovlash vaqtida kitga yem bo'lishgani, ya'ni ular vafot etganliklaridan so'ng u mana shu kemani boshqara boshlaydi. Ushbu asar juda katta boy taxayyulot bilan yaratilgan hisoblanib, biz 15 yoshli kapitan asarini o'qir ekanmiz, bevosita geografiya, zoologiya, astronomiya singari fanlarni ham bilib olamiz. Shuningdek, ushbu asarning yana bir qancha qahramonlari, misol uchun kichik Jek, Nant, Kampar, Benedikt, Tog'a singari shaxslar ham mavjud. 15 yoshli kapitan asarning bosh qahramoni Diksen hisoblanib, shuningdek Gerkules singari yana bir qancha qahramonlar ishtirok etadi. Ushbu asarda turli voqealar, misol uchun ya'ni qullik g'oyasi o'sha davrda, ya'ni ijodkor yashagan yillarida shaxslar, turli xil odamlar qul holiga solinishar, ya'ni Angliyadagi qora tanlilar qul bo'lib ishlashar edi. Aynan mana shu holatdan Jules Verne'ning qattiq jahli chiqadi va o'zining ushbu 15 yoshli kapitan asarini asosiy g'oyalardan biri qilib, 15 yoshli bolakayning katta jasorati, qahramonligi va qulchilikni oldini olish singari g'oyalarni ustun qo'yadi. Jules Verne'ning ushbu asarda yana bir qancha salbiy obrazlar, Nikaro, Alvent singari obrazlar ham mavjud. Bu asarda bir qancha shaxslar, bir qancha odamlar rostdan ham o'sha davrda yashagan. Bunga yaqqol misol qilib biz Alvent aytishimiz mumkin. Ushbu 15 yoshli kapitan nomli asardan so'ngida esa 15 yoshli kapitan Uydan xonim, Jek, Benedikt tog'alarini qutqargan holatda o'zini yurtiga qaytaradi va oradan bir qancha yillar o'tib 4 kunni qutqaradi. Do'stlar, ham biz hayron qolamiz, chunki yil qatori bir 15 yoshli bolani shunchalik ko'p ishlar qilgani, qullik bozoriga tushgani, turli xil joylardan yurib Nikarodagi shaxslar bilan kurashgani holat yengib olgani bu juda katta. Biz ushbu 15 yoshli kapitan nomli asarni bugungi kunga bog'lar ekanmiz. Rostdan ham hayotda u shaxsni katta kichigi bo'lmaydi. Biz agar bolalik yillarimizdan iloji boricha yetuklikka erishsak, o'zimizdan yaxshi biror bir bilim olishga undasak, biror bir narsani o'rgansak, xuddi Diksentdagi 15 yoshimizda ham vaqtimiz tugadi. Asarlarni nomini topish borasidagi xursandchiliklari davom ettirdilar. Bu qizimizdan va asar haqida juda batafsil har tomonlama o'zlari fikrlari borligini isor qildilar. Bugungi kun bilan ham bog'lab mazmun, faqat mazmun mohiyati emas, o'sha asarni oldiga qo'ygan g'oyalarni ham ochib berildi. Asarni nomidan tashqari men 28 ball qo'yman, 98 ball bilan. Katta rahmat. Ura. Bu qiyqiriqlarga sabab bo'ladigan birinchi marta 98 ball hal qo'yilmadi. Men qanoatlandim, tabriklayman. 97. Katta rahmat. 97. 97. 97, 98. 97 butun 10.3 ball. Katta rahmat. Sizga omad tilaymiz, sog' bo'ling. Farangiz, tabriklayman sizni. Juda ham xursand bo'lib ketdim. Nimalarni his qildingiz? Menimcha darrov bildingiz qaysi asar ekanligini. Albatta, mana shuni o'qilayotgan vaqtini o'zi aynan 15 yoshli kapitan asar. Kulib yubordingiz bizni. Hatto vaqt tomasdan javob berishga harakat qildim va juda zo'r balog'dim deb o'ylayman. Aynan birinchi shartdagi hayajonlar ham bo'lmadi, ikkinchi shartda juda yaxshi balog'dim deb o'ylayman. Hozircha siz menimcha birinchi o'rinda boryapsiz. Albatta. Spark sari qancha qadam qoldi?
ikkita qadam qoldi. Demak, biz hozir sizning vaqtingizni olmaymiz. Ertaga ham xuddi shunday natijani takrorlashingiz kerak. Albatta harakat qilaman. Davom etamiz. 11-chi tartib raqami ostida Qoraqalpog'iston Respublikasi vakillasi Shahzodaxon Karimboyevani taklif etamiz. Marhamat. Shahzodaxon, yaxshi keldingizmi? Ha. Keling, hozir barcha yosh kitobxonlarga Qoraqalpoq tilida tilak aytib bering. Men barcha qatnashuvchilarga omad tilayman. Biz ham sizga mana shunday omad tilaymiz. O'zi jahon adabiyoti bilimdoni shartiga tayyorgarligingiz qanday? O'zingizga o'zingiz nechi ball qo'yasiz? Yaxshi. Yaxshi demak? Ha. Lekin biz a'lo darajada topshirib chiqishingizga tilakdoshmiz. Rahmat. Yaxshi uddalab chiqing. Kelibsiz. Marhamat. Monitordan bitta raqam tanlaysiz. 3. 3-chi raqam ostida bekingan jahon adabiyotining durdona asarlaridan bir parchani bizga O'zbekiston xalq artisti Gavhar Zokirova o'qib beradilar. Bu ehtimol mening ilk yoshlik bahorim darakchisidir. Har qalay nima bo'lganda ham u nazarimda har bahorga nisbatan ham ko'rkamroq tuyulardi. Maktabimiz o'rnashgan tepalikdan tabiat nurga yo'g'rilganidek yanada nash'ali, yanada go'zallik kashf etgandek ko'zga tashlanardi. Allaqayerda moviy ko'l mavjlanib yotgan, allaqayerlarda pag'a-pag'a bulutlar uzra saf tortgan turnalar taronasi olis safarga chorlayotgandek kishiga o'zgacha huzur bag'ishlardi. Rahmat. Shahzodaxon, vaqt olasizmi o'ylash uchun yo javobingiz tayyormi? Yo'q, vaqt olmayman. Vaqt olmaysiz, javobni taqdim eting. Taxminimga ko'ra, bu parcha jahon adabiyotining yorqin namoyandasi Chingiz Aytmatovning birinchi muallim asaridan parcha. Endi sharh uchun sizga 3 daqiqa vaqt beramiz. Marhamat. Chingiz Aytmatovning oldimizda juda yetuk bir darg'a gavdalanadi. Chunki u qirg'iz adabiyotidan birinchilardan bo'lib jahon adabiyotini lol qoldirgan. Birinchi o'zining Jamila povestining o'zidayoq ko'plarning tahsiniga sazovor bo'lgan yozuvchilardan biridir. U o'zining birinchi muallim asarida Zulayho Sulaymonova ismli olim qizning bolaligidan keyinchalik uni olimlik darajasiga ko'tarilishga qadar hayotini oladi. Bu asarni o'qiganimda o'zimizni tariximizdan jadidchilar, namoyandalar ko'z oldimdan shunaqangi o'tdi. Chunki Duysenning obrazi orqali men ularni uning harakati, mana shu bolalarni savodli bo'lishi, yurtning ertasini bilib ertaga kelajakni shular egallash tufayli ularga qilayotgan himmati, mashaqqatlardan tolmay ularga bitta harf qo'lidan kelganicha o'rgatayotganligi ayniqsa mening hayratimga, e'tiborimga, muhabbatimga sabab bo'ldi. Men bu asarni o'qir ekanman. To'g'risini aytaman, o'sha davrdagi qiyinchiliklar ko'z oldimdan o'tdi. Hozirgi davrga shukronalik uyg'otdi bu asar menda. Va mana shu hislat uchun ham bu asarni barcha tengdoshlarimga o'qishni tavsiya qilgan bo'lardim. Bu asarda to'g'ri o'sha olim qizning bu yo'lga kirib kelishida albatta Duysenning katta turtkisi bo'ldi, uning hamdardligi bo'ldi. Lekin qizdagi intilishning o'ziyoq, qilgan xatolardan xulosa chiqarishning o'ziyoq mana shu uning olim bo'lish darajasiga olib keldi deb o'ylayman. Zero kimda intilish bo'lsa, unda hayotga ishonch, mashaqqatlardan tolmaslik hislatlari bo'lsa, u albatta hayotga yaxshi marralarni zabt etadi deb o'ylayman. Men ham o'zimda shu hislatlarni jo qilishga urinaman. Menga shunday ibrat maktabi bo'lgani uchun bu asardan minnatdorman. Umuman mana shu kitoblarning baridan minnatdorman. Bu asarda men ham ana shu Sulaymonovaga o'xshab qiynalib qoldim. Yo'q, vaqt gap tugadi. Aytayin so'zyapti. Bu syujet, kerak bo'lsa kompozitsiya, boshqa jihatlarni aytishga yaxshi bo'ladi bu. Nariga to'xtamadi. Bundan oldin 20 minut. Hozir aytib qo'yamiz.
ilm olishga bo'lgan 25 ming o'sha atrofning ertasi bo'lgan yoshlarni qo'llab-quvvatlagan desenga alohida muhabbat, hurmat bilan qarayman. Zero bu o'zbek adabiyotida ham, o'zbek tarixida ham jadidchilarning yorqin namoyandasi deb bilaman uni. Ularga o'xshataman. Men ham ularni o'qiganimda katta bir hislar bilan, katta bir qiziqish va o'sha davrdagi qiyinchiliklarga o'kinish bilan o'qiganman, mutolaa qilganman. Bu asardagi o'sha davr. Vaqtingiz tugadi, olqishlab qo'yamiz. Nima, maktab ochish qancha qiyin bo'lganini, unga bola olib kelgan qiyin bo'lganini aytish kerak-ku, lekin hozir ham yaxshi aytdi. Bo'sh kitobmi? Keyinam o'sha maktab tushunma maktab vayrona bo'lsa ham, hatto ko'ni teshiklarda tog'ning moviy uchlari, qirlari ko'rinib tursa ham, ammo o'sha davrda qirg'iz ovullarida yashagan bo'lar uchun bu maktab ilk maktab. Maktab degan so'z ularga qalbga joy etgan ilk maktab mana shu bo'lgan. Shu asl ma'nosida. Marhamat, ustozlardan natijalardan qabul qilamiz. Mani bahoyim 93 ball. Rahmat. 95 ball. Rahmat. Men 94 ball qo'ydim. 94 ball. Rahmat. Va sizda o'rta hisobda 94 ball. Rahmat. Sağ bo'ling. Bo'lajak olima qizimiz, tabriklayman sizni. Rahmat. Asarni topganingizni men nim tabassumingizdan bilib qoldim, chunki parcha o'qilayotgan jarayonda sekingina kulib qo'ydingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Aynan mana shu maktabda, tepalikdagi maktabda so'zi yo'q, menga kalit vazifasini o'tadi-da. Shahzodaxon, birinchi muallim asarini topdingiz. Keling, hozir mana shu kitobga ko'ngil qo'yishingizga sababchi bo'lgan birinchi muallimingizga salom yo'llab oling. Men o'zimning birinchi muallimim Zuhra opa Yoquboyga o'zimning salomlarimni va tashakkurlarimni yo'llayman. Va bizda navbatdagi ishtirokchi Farg'ona viloyatidan Dilrabo O'tkirova, kutib oling. Dilraboxon, juda ham chiroyli kulasiz. Bu quvonch nimadan, ya'ni jahon adabiyoti bilimdoni shartiga 100 ballik tayyorgarlik bor. Albatta bor, chunki mana shu viloyat respublika bosqichigacha ushbu asarlarni men 2 martadan qayta o'qib tugatdim va shuning uchun javob bera olaman degan umiddaman. Ko'ryapmizki, ko'pchilik ishtirokchilarda bu holat yuz bera olmayapti. Buning sababi asarga sinchkovlik bilan nazar tashlamaganliklari deb o'ylayman va mana shularni nima qilib, mana deydi, mana shularni o'zimga o'rnak qilib yaxshi javob bera olaman degan umiddaman. Kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat, monitorga e'tiboringizni qaratasiz va bir raqamni tanlaysiz. Ochilmagan raqamlar orasidan. 4. 4-chi raqam ostida joylashgan asardan parchani bizga O'zbekiston xalq artisti Gavhar Zokirova o'qib eshittiradilar. Har kimning o'z yulduzi bor. Ba'zilarga aytaylik, sarbonu sayyohlarga ular yo'l ko'rsatuvchi. Ba'zilarga esa shunchaki mitta shola. Xolos. Olimlarning ichi to'g'ri bo'lgan masalalar. Men ko'rgan korchalonga esa ye karchalonda bilos. Nima aytdi? Karchalon nimaga qo'ymasligi kerak edi? Karchalondan topdi. Bezabon. Karchalon. Sening yulduzlaring esa butunlay o'zgacha bo'ladi. Rahmat. Dilraboxonning yuzlaridagi ifodalar bizni ham xursand qilyapti. Javob bormi yo vaqt olasizmi? Bor. Javobni bersangiz. Ushbu asar Antuan de Saint-Exupéryning Kichkina shahzoda asari. Qoyil. Bravo. 70 ball bor. 70 ballni havaylab olib qo'yasiz. Ustiga ballar qo'shishingiz uchun 3 daqiqa ichida bizga mana shu asarni batafsil imkon qadar sharhlab berishingiz kerak bo'ladi. 3 daqiqa vaqtni belgilaymiz va boshlang. Antuan de Saint-Exupéry barchamiz bilamiz, uchuvchi sifatida barchamizga tanish va shuning uchun uning ko'p qism, ya'ni ko'p asarlari uchuvchilikka bag'ishlangan. Bu falsafiy asar. Hamda e'tibor bergan bo'lsangiz, shunchalik kishining fazilati nuqsonlari, o'shani aytmoqchiman. Keyin hozir tushgan nimasiga olib ketish mumkin. Hamda Turkiya donishmandlik
Yoshlar televizyon kanalda ko'rsatdi, madaniyat va ma'rifatda ko'rsatdi. O'sha Anton Desnigsberning kichkina shaxs asarini muhokama qilishdi. Katta-katta professor, dotsent so'zlar. O'shanda bir so'z aytdilarki, Anton Desnigsber shunchalik mahoratliki, uni o'sha kichkina shaxsoda Atirgulga mehr qo'yishi ham bir o'zgacha bir san'at, chunki Fransiyaning ramzi gullari bu atirgul. Uni o'sha iste'dodiga tan bermasa iloji yo'q degan edilar. O'rtasidagi do'stlik, birodarlik, insonning hayoti, vataniga bo'lgan muhabbati, sadoqat, insonparvarlik shular jumlasidandir. Ushbu asarda mening e'tiborimni tortgan quyidagi misra bo'ldi. Yulduzlar juda chiroyli, chunki ularning qayerdadir guli bor degan so'zlar yoki inson bu dunyodagi go'zallikni o'z ko'zlari bilan emas, balki qalblari bilan his qiladilar degan so'zlar ham albatta o'quvchini bir falsafiy tomondan o'ylantirishga olib keladi. Ushbu asarda mana shu kichkina shahzodani aytib o'tdim. Ertalab aytadi, ya'ni ertalab yuz qo'lini yuvib, albatta sayyorasini tozalaydi. Ya'ni bu bilan inson, bu bilan yozuvchi nima demoqchi? Bu bilan mana shu hozir hayotimizda biz ertalabki har doim qiladigan ishimiz yuz qo'limizni yuvamiz va unutmasligimiz kerakki, inson mana shu yuz qo'lidan tashqari qalbini ham tozalab turish kerak. Xuddi kichkina shahzoda o'zini sayyorasini tozalagani kabi. Yoki asteroidlardagi bir obrazlarning xarakteriga alohida e'tibor qaratadigan bo'lsak, ularning ba'zi birlari shuhratpalas, ba'zi birlari piyonista, ba'zi birlari chorog'bon hisoblanadi va afsuski bizning jamiyatimizda ham ba'zi bir insonlar mana shunday bir yomon illatlarga egadir. Agar biz ularni to'g'ri yo'lga solib, yaxshi tarbiyalasak, albatta ular ham yurtning koriga yaraydigan yetuk, barkamol insonlar bo'lib chiqadi. Lekin kichkina shahzoda chorog'bonni qolgan bir insonlarga nisbatan o'zini o'ylamaydi deb aytadi. Va albatta bizning mamlakatimizda ham mana shunday insonlar bor. Xususan ularga barcha imkoniyatlar, barcha sharoitlar mamlakatimizda yetarli. Avvalo aytishim mumkinki, ushbu asarning bir falsafiy ertak deb atalishiga sabab ushbu asarni o'qigan o'quvchi buni yig'lab o'qiydi. Men bu asarni 3 marta o'qir ekanman. Birinchi va ikkinchi o'qiganlarimda menda nima deydi, hech qanday o'zgarish bo'lmadi desam bo'ladi. Lekin 3-qismini 3-marta o'qiganimda bu asarni yig'lab o'qishga bir majbur bo'ldim. Chunki biz sizni vaqtingizni to'xtatishga majbur bo'lamiz. 96 ball qo'yaman. 96 ball. Rahmat. 96. 96. Har uchala hakam bir xil baholadik. Men ham 96 ball qo'ydim. Rahmat. Kichkinagina sayyorchasi baobat daraxti bo'ladi. U shunchalik oddiy nihol bo'ladi. U birinchi nihol bo'lib ko'tarilib kelayotganda beozorgina gulga, giyohga o'xshaydi. O'z-o'zidan ma'lumki, sizda 96 bal va siz ikkinchi shartda ikkinchi o'rindasiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Dilraboxon, tabriklayman sizni. Ham bilim borasida, ham bal borasida boy yosh kitobxonimiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. O'zim to'g'risini aytsam, kutmagandim. Rossa yaxshi ko'rgan inson, Rossa yaxshi ko'rgan asarim, Rossa tayyorlangan asarim chiqdi. To'g'ri, birinchi shartda omad ozgina tark etdi, lekin ikkinchi shartda menga kulib boqdi. Endi qolgan shartlarda ham mana shu omadga va bilimimga tayangan holda ish tutaman va Allohimga ishonaman. Olqishlaringiz ostida Surxon daryodan tashrif buyurgan Ruxshona Abdurazzoqovani taklif etaman. Marhamat. Hozircha o'zingiz yaxshi ko'rgan she'rdan bizga aytib bering, bu sizga kuch-quvvat beradi, ishoning. Ko'zlar qamashadi, tarovating bor. Yurtlar orzu qilgan, salovating bor. Osmoning musaffo, halovating bor. Onamdirsan, senga fido jon tanim. O'zing meni jondan aziz vatanim. Alpomishga saboq bergan bobolarim. Barchinoyga alla aytgan momolarim. Yulduzlarga narvon qo'ygan daholarim. Olis tarix, orim, nomusim, shanim. O'zing mening jondan aziz vatanim. Har cho'qqingda favvoralar bunyod etay. Hali men ham cho'llaringga gullar ekay. Yuragimdan siyoh olib doston bitay. Jambilim, rayhonim, bog'im, chamanim. O'zing mening jondan aziz vatanim. Monitorga
e'tiboringizni qaratishingizni so'rayman. Marhamat, raqamlardan birini tanlang. 11-raqam. 11-raqam ostida yashiringan asardan parchani bizga O'zbekiston Davlat drama teatri aktyori Shukrullo Sofiyev taqdim etadilar. Kutib oling. Quyosh botdi. Tun chiqdi. Rob borossa unga ajratilgan vaqtda bir daqiqa oldin ham emas, kech ham emas, ayni paytda. Bog' tun qorong'uligiga burkanib, atrofni sukunat cho'lg'adi. Lekin yer ostida tomir va ildizlar bir-biriga ilashib, chirmashib, turli chuqurliklarda xo'jayinga qarshi chora ko'rishga xufiyona til biriktirishdi. Ularni jonsiz mavjudot deb o'ylamaslik kerak. Ular o'zlarini qanday himoya qilishni biladilar ham. Rahmat. O'ylash shu vaqt oramizmi? Hans Christian Andersenning Qor malikasi asari. Qor malikasi asari? Shuni ham sal boshqacharoq. Qayerdilar, kim dedilar bular? Qor malikasi asari. Jani Radari. Rim ertaklari. Rim ertaklari. Siz shu yergacha yetib kelganingizning o'zi juda katta baxt va baribir berilgan imkoniyatdan to'liq foydalangan yaxshi. Buni hakamlarimiz birinchi shartda ham aytishdi. Ruxshonaxon, biz sizni g'olib sifatida kuzatib qo'yamiz va keyingi shartda sizga omad tilaymiz. Marhamat. Ruxshonaxon, hozir ko'z yosh sizga yarashmaydi. Bu bal olmaganingiz sizni faqat Sparkdan uzoqlashtiradi, lekin sizdagi bilim xazinasiga bilasizmi qancha Spark beradi? To'g'ri. Agarda men rostini aytsam sizga, mana shu Rim ertaklari menga hozir Jan Rodarning Rim ertaklari asari tushdi, lekin men bu asarni rosa izlashtirdim. Hatto biz Surxondaryo viloyatidan poytaxtga kelib ham rosa qidirdik, lekin topa olmadik va shuning uchun men bu asarni mutolaa qilmagandim. Mana aynan shu asardan tushdi. Va bizda ikkinchi shart jahon adabiyoti bilimdoni sharti bo'yicha eng so'nggi ishtirokchi 10-14 yoshli yosh kitobxonlar toifasida va qolaversa mana shu 14 kishilik jamoaning orasida eng yosh kitobxonni taklif etaman. Buxorolik Durdona Jamolova. Marhamat. Durdona xon, mana shu kulgichingizni 4-chi shartda ham ko'rishni xohlayman. Nasib. Agar hozir shu 2-chi shartda agar yuqori natijalar bilan o'tib olsam, xudo xolasa qolgan shartlar ham shunday bo'ladi. Sizga ko'p kulib beraman deng. Qanday tayyorgarlik ko'rgansiz? Men jahon adabiyotiga juda ham qiziqaman va jahon adabiyotidagi ro'yxatimizdagi asarlar menga jahon adabiyoti bilan tanishishga katta darvoza vazifasini o'tagan. Shu sababli men jahon adabiyoti asarlarini to'liq 2 martadan o'qib chiqqanman va shu bilan birgalikda qiynalmayman degan umiddaman. Kelibsiz. Rahmat. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga ham raqamlarni ko'rsatamiz va ular orasidan birini tanlaysiz. 14-raqam. 14-raqam. Bu raqam ostidagi asardan parchani bizga O'zbekiston xalq artisti Gavhar Zokirova o'qib beradilar. Kemamizning langarlari va langar arqonlari mahkam bo'lganidan 15-lik kapitan Pligrim. Ular bizning kemamiz har qanday xavf-xatarlarga Robinzon. Yo, to'xtanglar. Tushishdan o'tib, butun bo'sh vaqtlarini Robinzonga xos Robinzon Kruzo javob beraman. Javob beraman. Mana oxirgi Robinzon bo'ladi. 100% shomos egar uchaydi. Va sal o'tmay dashlashdi. Supurlashamiz. Robinzon. Oqsdagina biz halok bo'ldik. Biz halok bo'ldik. Tamom bo'ldik degan so'zlarni bir necha bor eshitdim. Rahmat, daqiqa olamizmi tayyorgarlik uchun? Daqiqa olasizmi? O'ylash uchun marhamat, 1 daqiqa vaqt berildi sizga.
Lekin kelmagan bo'lsangiz, bitta qayib o'tirib qaytmaysiz. Razinka turadi o'tirib. Ko'ringlar shu devorda deb qachon qiladi? Lavlag ichishtiradi. Pul zotadi, ko'proq qiladi. Vaqtimiz tugadi. Javob berishingiz mumkin. Adashmasam bu Jonathan Swiftning Gulliverning sayohatlari asari. Jonathan Swiftning Gulliverning sayohatlari asari degan javob bo'ldi. Hakamlarimiz halokatga uchragan kema uning oqibatida Robinson Crusoe'ning bittagina o'zi omon qolishi haqidagi gap qaysi asarda? Robinson Crusoe'da. Daniel Defoe. Rahmat. Nurdonaxon, tushkunlikka tushish yo'q. Yuzingizdagi mana shu tabassum saqlanib qolsin va hech qachon tushkunlikka tushmang. 3-4 shartda yana ham yaxshiroq natijalar sizdan kutib qolamiz. Marhamat. Kuzatib qo'yamiz olqishlaringiz ostida albatta. Nurdonaxon, kulayotganingizni ko'rib o'zim ham xursand bo'lib ketdim, chunki siz bilan baravar hayajonlandim, baravar sizga omad tiladim. Nima xalal berdi? Chalg'ib qoldingizmi? Yo, men aslida Robinson Crusoe asarida Daniel Defoe'ning demoqchi edim, lekin bilmadim nimagadir Gulliverning sayohatlari asari yaqinroq kelib qoldi menga. Demak, siz Gulliverning sayohatlari asarini ko'proq yaxshi ko'rasiz, qalbingizga yaqin, to'g'rimi? Ha, albatta. Demak, ertaga qarabmizki, Durdonaxon 100 ballni o'zlariniga qiladilar va tengdoshlariga yetib oladilar. Va'da berasizmi? Albatta. Biz ham sizdan mana shu va'dangizga vafo qilishingizni kutamiz. Xo'p, yaxshi tayyorgarlik ko'ring. Xafa bo'lmang faqat. Azizlar, biz ayni daqiqalarda 10-14 yosh toifasida yosh kitobxonlarning respublika final bosqichi 2-chi shartining guvohi bo'ldik va bu shartda 6 ishtirokchi to'g'ri javoblarni bizga taqdim etdi. Qolganlarda esa afsuski hech qanday natija qayd etilmadi. Telegram qarshisida ham, mana shu zalda o'tirganlar orasida ham "Eh, bu falon asar-ku, nahotki shuni bilmaysan, bolam yoki singlim" degan gaplar albatta bo'lyapti. Lekin tomoshabin bo'lib kuzatish boshqa-yu. Mana bu sahnaning zalvori, mana bu sahnaning, mana bu minbarning yuki juda ham ulug'. Shuning uchun barcha kitobxonlarga o'tkir zehn, ishtirokchilarga esa ularni qo'llab-quvvatlashlarini so'ragan holda bugungi shartni yakunlaymiz va ertaga 3-chi shartda biz yana kitobxonlarimizni sinashda davom etamiz. Shartlar tobora og'irlashib boryapti, chunki Sparkka olib boradigan qadamlar juda ham yaqin. Sparkka yana 2 qadam qoldi, unutmang. Zavod to'la Spark, kutubxona to'la kitob. Faqat o'qish kerak, mashina yutish kerak. Kitob o'qigan Spark minaveradi.